Assalomu alaykum qadrli futbol muxlislari. Sevimli futbol kanalida o'zbek futboliga oid eng so'nggi yangiliklar. Videoga like bosishni unutmang. Bundan tashqari eng so'nggi yangiliklarni o'tkazib yubormaslik uchun kanalga obuna bo'lib qo'ng'iroqcha tugmachasini bosib qo'yishingiz mumkin. O'zbekiston milliy terma jamoasi futbolchisi Farrux Ikromov 2021-yilning 5-sentyabr kuni o'tkazilgan Shvetsiyaga qarshi o'rtoqlik uchrashuvida jarohat olgan edi. Shundan so'ng futbolchimiz Italiya poytaxti Rimdagi Villa Stewart klinikasida professor Mariani tomonidan muvaffaqiyatli operatsiya qilindi. Bunyodkor klubining Turkiyada o'tkazgan kechagi mashg'ulotlarda Farrux Ikromov ham ko'rinish berdi. Futbolchi hozirda yakka tartibdagi mashg'ulotlar o'tkazmoqda. Yangi mavsumga munosib tayyorgarlik ko'rish uchun AGMK jamoasi navbatdagi o'quv mashg'ulot yig'inini Turkiyaning Antalya shahrida davom ettiradi. Toshkentda 5-yanvar kuni to'plangan va 2 hafta davomida Toshkentdagi Tajiyev Start futbol maktabiga qarashli sun'iy qoplamali maydonda shug'ullangan hamda jismoniy holatini optimallashtirish uchun Birlashgan Arab Amirligida yig'in o'tkazib qaytgan AGMK tayyorgarlik rejasini hal qiluvchi muhim bosqichini Antaliyada o'tkazadi. Kecha ertalab jamoa charter reys orqali Toshkentdan Antaliya shahriga uchib keldi. 2 hafta 5-20 fevral kunlari davomida Turkiyaning Antalya shahrida yangi mavsumga qizg'in taraddud ko'radigan Mirjalol Qosimov shogirdlari yig'in doirasida bir qator nazorat o'yinlarini o'tkazishni rejalashtirgan. Uchrashuvlar sanasi va bo'lajak raqiblar haqida keyinroq batafsil ma'lumot beriladi. AGMK Antaliyadagi Royal Segunus mehmonxonasida istiqomat qiladi. Antaliyadagi yig'inga AGMK jamoasi to'liq tarkibda yo'l oldi. O'tgan yig'inda qatnasha olmagan Valijon Rahimov hamda Abdulla Abdullayev ham milliy jamoadan AGMK ixtiyoriga qaytdi. Turon jamoasi tarkibini tajribali futbolchilar bilan to'ldirmoqda. Yaypan klubi darvozabonlar AGMKdan Nizomiddin Ziyoviddinov, Metallurgdan Akmal Tursunboyev, himoyachilar Navbahordan Xushnud Avilov, Dinamodan G'olibbek Sariboyev, yarim himoyachilar Neftchidan Azam Aliyev, Buxorodan Bobur Qosimov bilan shartnoma imzolanganini e'lon qildi. Eslatib o'tamiz, Turon bungacha Paxtakor himoyachisi Marlen Chobanov hamda Andijon futbolchisi Abdug'ani Kamolovni ham o'z safiga qo'shib olgan edi. Bir necha kunlardan beri Navbahor bilan mashg'ulotlarda ishtirok etayotgan Paxtakor klubi hujumkor yarim himoyachisi Asad Sobirjonov Navbahor bilan shartnoma imzoladi. Sirdaryolik 21 yoshli futbolchi yangi mavsumni Namangan klubida o'tkazadigan bo'ldi. Sobirjonov hozirgacha Superligada 56 ta o'yinda maydonga tushib, 3 ta gol va 5 ta assistni o'z hisobiga yozdirib qo'ygan. U faoliyati davomida Buxoro va Qo'qon 1912 klublarida ham harakat qilgan. O'zbekistonlik yarim himoyachi Jasur Jaloliddinov faoliyatini Qozog'istonda davom ettiradi. Bu haqida Lokomotiv klubi matbuot xizmati rasman e'lon qildi. Yarim himoyachi Qayrat klubiga 2022 yil oxirigacha ijaraga berildi. Qozog'iston klubida Jasurni to'liq sotib olish huquqi ham bo'ladi. Ma'lumot uchun Qayratni ayni paytda Rubindagi faoliyati orqali ko'pchilikka yaxshi tanish bo'lgan tajribali murabbiy Qurbon Berdiyev boshqarib bormoqda. E'tiborlisi, shaxsan bosh murabbiyning o'zi Jasurga qo'ng'iroq qilgan va uni jamoada ko'rishni xohlashini ma'lum qilgan. Qayrat Qozog'iston Kubogi sohibi sifatida shu yilning iyul oyidan Yevropa Konferensiyalar Ligasi 2 bosqichidan ishtirok etishni boshlaydi. Qayrat klubi oldiga tarkibni yoshartirish va Yevrokuboklarda munosib ishtirok etish vazifasi qo'yilgan. Hozircha sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabarlarimiz shulardan iborat edi. Bizdan uzoqlashmang, ko'rishguncha salomat bo'ling.